San'at olami faqat yangi asarlar sohibigagina emas, balki o'tmishdagi mashhur san'at ustalari tomonidan yaratilgan, bastalangan va ijro etilgan kuy-qo'shiqlar hamda ular tomonidan tiklangan boy madaniy merosimiz hisobiga ham rivojlanadi. Bugun zamonlar osha ko'rsatuvi o'zbek san'atini rivojlantirishda o'zining boy merosini qoldirgan ustoz san'atkor, mashhur bastakor, sozanda, hozir javob askiyachi, O'zbekiston xalq artisti G'anijon Toshmatovning yorqin xotirasiga bag'ishlanadi. Bu ajoyib inson o'zbek va uyg'ur xalqlarining musiqiy merosini, ijrochilik va bastakorlik san'at an'analarini davom ettirib, el yurt hurmatiga sazovor bo'lgan. G'anijon Toshmatov 20-asrning eng taniqli ijodkorlaridan, sozandalaridan bo'lgan, o'zbek musiqasi san'ati rivojiga o'zining ulkan hissalarini qo'shgan ijodkorlardan. Otamiz G'anijon Toshmatov ayni mana shu xonada ijod qilganlar, shu yerda yashagan. Bir yerda uxlaydigan xonalari bo'lgan. Lekin erta sahardan kech kifoyatgacha agar uyda bo'ladigan bo'lsa, shu yerda o'tirib, bu yerda haligi klash instrument bo'lardi, fortepianoga o'xshagan asbob. Ana shunda unda ham chalardilar. Lekin ana shu mana bu yerdagi g'ichak instrumentlari, skripka, ana shularda nima deydilar, pizzicato degan qo'llanma bilan shani qo'llanib, notalarni bir qo'l bilan chertib-chertib, mana shuni notaga solardilar. Bugun mana ustozimizni ko'plab shogirdlari, ularning xonadonlarida yig'ilib turibmiz. Dugonalarimiz bilan ko'p uchrashamiz, lekin bugungisi o'zgacha mana bu yerda. Katta san'atkorlar, olimlar, musiqashunoslar, ustozimizni azal-azaldan faoliyatlardan xabardor bo'lib, kishini ijodlarini e'tirof etgan katta san'atkorlar mana yig'ilishgan. Va qolaversa, bizga qizlari 40 ta qiz desak ham bo'ladi. 40 ta emas, bizga 100 dan oshib ketgan edik u davrlarda. Mana hammamiz ularning xonadonlarida yig'ilib turibmiz. Bu xonadonda juda ko'p mehmon bo'lganmiz. Juda ko'p bu Fazli xonadonning yaxshi kunlarida kelib, shu yerda mehmon bo'lganmiz. Ustozimiz o'z qo'llari bilan pishirgan oshlarni taom qilish nasib etgan. Yana o'sha xonadonda o'sha damlar bir-bir ko'z o'ngimdan o'tdi hozir mana so'ri bo'lardi. O'tirardik yoki so'rining yonida katta bitta xurmo daraxti shunaqa chiroyli bo'lib ochilib turardi. Yoki ustozimiz bizga mana giloslarni olib borardilar, bir ishxonaga olib borib bizni mehmon qilardilar. O'sha damlar ro'z kelayotganimda ko'zimda bir-bir o'tib bordi. Bu inson o'zlari tirikligida yo'q, o'zlariga haykal qurib ketgan inson. Chunki hozir javobliklari ularni va otalarcha mehribonliklari vaqtida mana shu bizadan yarim soat kelib o'tiradilar. Mana shu narsalar bizaga ustozdan meros bo'lib qolgan shu narsalar. G'anijon Toshmatov 1913-yil 27-iyunda Andijon viloyati Asaka tumanidagi Olaqanot mahallasida mashhur sozanda va oshpaz Toshmat Shomatov oilasida tavallud topgan. Sozandalikni dastlab otasidan hamda akalari Karim Sher, Abdulla va Muhammad Alilardan puxta o'rganib, keyinchalik o'zi ham yangi-yangi kuylar bastalay boshlagan. Kuy bastalashda G'anijon Toshmatovga To'xtasin Jalilov ustozlik qilgan. U kishi avvalo mana katta bir so'z ustasi, zabardast bastakor. Sababi u kishining bastalagan asarlari shunaqa kuchli asarlar, o'sha nodir, mumtoz bo'lib xalqimizni qalbida muhrlanib qolgan. Juda kuchli sozanda bo'lganlar. G'ijjak sozi juda ham ijrosi murakkab bo'lgan sozlar, o'zbek xalq cholg'u asboblari ichida eng murakkab soz bu cholg'u asbobi g'ijjak bo'ladi. Mana shu g'ijjak sozini chalganlarida o'sha juda ko'p ustozlar ham g'ijjak soz chalishgan ekan u. Endi baribir ko'pchilik urinadi, endi zo'rlari baribir o'sha sozda ketadi-da, boshqalar boshqa soz olishi mumkin. Ustozimiz dutor ham chalardilar, tambur ham chalardilar, doira ham chalardilar. G'ijjakda shuni o'zlarini asl o'sha mutaxassisliklari g'ijjak soz bo'lgan va bu murakkab ijrosi bo'lgan cholg'u asbobi. Endi u kishini qatori mana g'ijjak sozandalar shogirdlari, bastakorlikda shogirdlari va xonandalikda ayniqsa mana Uyg'ur ansambldagi mashhur xonandalar va mana tutorchilar ansambldagi hayotlarini keyingi pog'onasida deymizmi, eng to'lgan paytlari biz bilan ishlaganlarda. Keyin qolaversa undan oldin mana orkestrda
Toz Doniy Zokirov bilan o'sha yetakchi konsertmeyster deylardi. Sozanda bo'lib ishlaganlar. Jo'rahon Sultonov, Ma'murjon Uzoqovlar bilan, Saodat xonim, Tamara xonim bilan hammalar yonlarda bo'lsa chalganlar, sozlarni chalganlar. Shuncha katta insonlar bilan birga ijod qilishgan faoliyat olib borishga 65 yoshda biz bilan ijodni boshlaganlar. Biz kichkina edik, unda yosh edik. Ko'chada, hovlida to'palang qilib, baqirib, chaqirib to'palang qiladigan bo'lsak, oyimiz aytardiki, ko'chada o'ynanglar, hovlida o'ynasanglar, unaqa baqirmanglar, chunki otalar ijod qilyapti. Deganda biz o'sha kichikligimdan ana shu so'z, ya'ni ijod qilyapti deganda ana shu bir qandaydir katta bir zo'r, bir ajoyib narsa ekan. Uni asrash kerak, uni ana shunda sukut saqlash kerak ekan, unda to'palang qilmaslik kerak ekan. Yoki shu narsalar yodimizda qolganda kichikligimizdan bilamizki, agar bir joyda ijod bo'layotgan bo'lsa, bir joyda san'at asari yaratilayotgan bo'lsa, u yerda albatta qandaydir shoqim yoki to'palang bo'lmaslik kerak. Shu narsani kichikligimizdan, yosh bolaligimizdan bilamiz. G'anijon Toshmatov o'zbek san'atining yorqin yulduzlari Muhiddin Qori Yoqubov, Mulla To'ychi Toshmuhammedov, Tamara xonim, Gavhar xonim, usta olim Komilov, Mukarrama Turg'unboyeva va boshqalar bilan bir safda turib, o'zbek san'atini rivojlantirishda o'z hissasini qo'shdi. Asaka badiiy to'garagida ish boshlagan G'anijon Toshmatov tez orada xalqimiz nazariga tushdi. Andijon viloyati o'sha paytda eng mashhur musiqachilar, askarchilarning makoni bo'lgan. 1932-yilda teatrga ishga kirib, teatr sozanda sifatida bo'ldi. Endi ularni o'zini ijodiy yo'lida ko'proq ko'p tajriba orttirgan o'sha Andijon teatrida, Muqimiy teatrida ishlab 35-yillarda yo'q, Layla Majnun, Farhod Shirin shu musiqali dramalariga o'zlari ham ijrochi bo'lib, ham yangi-yangi o'zlarining kuylarini ham qo'shib kelgan. O'zi Dutoshlar ansambli qanaqadir ansambllar shakllantirishga harakat bo'lganu, qisqa davr ichida faoliyat olib borgan, keyin tarqalgan bo'lgan. Keyin endi hukumat rahbarlari kelinglar yosh qizlardan shunaqa ansambl tashkil qilamiz deb, bu qiyin vazifa, yo'qdan bor qilib tashkil qilish. Shuni ustozga topshirganlar, o'sha oliy darajada buni bajarganlar, o'shanda boshlagan davrlardan xizmat qilayotgan, o'sha ansamblda ishtirok etib boshlagan kattalardan bittasiman. Mana Zamira opam, yana Zamira borlar, Zamira Ahmatova, Fatima xon, Ozoda xon, Dilorom xon, ana dugonalar biz o'tirishibdi. O'sha birinchi boshlaganlar, qaldirg'och qizlar hozir yig'ilganmiz. Radio qoshida bunga butun mana shu o'zimizni o'zbek laparlari, kuylari, xalq qo'shiqlarini moslashtirib, mana shuni xalqimizga yetkazib berdilar. Ular ham konsert o'vardilar, ham o'sha radio tasmasiga yozib qoldirdilarki, bular o'sha bilan oltin fondga tushib qoldiki, bular doimo radio orqali qo'yilib turiladi. Eng mashhur asarlaridan masalan Kezarman, Gulzorlar, mana Istadim, Bobur g'azaliga Qora zulfing, mana Bobur g'azaliga Guljamol she'ri, yoki Mashrab g'azaliga Hay hay nasanam, yoki Huvaydo g'azaliga Sog'inib, Chaman bazmida degan ko'plab asarlari bor edi. G'anijon aka endi sirqira dedik, ular nafaqat ijodkor baligi tozanda yoki bastakor, ular mashhur askarchi ham bo'lgan. Ular endi bilasiz, o'sha 35-yildan Yusufjon Qiziq, Oxunjon Qiziqlar bilan birgalikda butun hofizimiz Jo'rag'on Sultonov bilan bo'lgan, ular bilan askarchilik qilganki, askar san'atini rivojiga ularning hissalari katta qo'shilgan. Biz mana shu dutorchi qizlar boshlangan kunda mana o'sha ilk ishtirokchilardanman. Demoqchimanki, men o'zi Toshkent davlat konservatoriyasida chang mutaxassisligida o'qiganman, lekin dutorchi qizlar ansambli ochilyapti deganda 79-yilda faqat dutor chalib ashlayotganlarni olar ekanlar deyishganda, dutorda o'zimiz bilardim, kelib dutor chalib ashlayib berganman. Keyin kirganimizdan keyin bir 30 ta qiz yig'ilganda, endi nima qilamiz qizlar? Bu 30 ta qizni yig'ib bir yigitni olib kelmaymanku, doirani kim chaladi deganlarida, keyin qizlar hazil huzul qilib, endi men stollarni chertib ashula aytib yurardim. Mana shu Dilorani qo'liga nima bersangiz chalib ketadi deganlarda, bo'ldi qani deb, endi o'shani shevalari bilan qani beya kelingchi deb, yo'q domla, men bilmayman doirani, bilmayman. Ha, qani olingchi qo'lingizga, qo'limga olib bilmayman rostdan ham. Taq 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 qilsam keyaptilarki, siz xo'p deb, men sizga o'rgataman dedilar. Xo'p dedim. Shu sabab bo'ldiki,
bu tub birilişlerden biri demoqchiman. Her gün 3 saatte işe boramız, dastan kegin, yani oligohda okuyumuz. 3 saatten çalışırken ki tecrübe aşıp, hamma aşırılarımızda uğraketken aşırılarga dairede jurli kıldım. Bir neçe yıllar, ondan ki çayın mutakasikide orada oturdum ki, lekin uşa payda dairene uğrganı uğrganı, bu menge cüde katta sabah buldu, uzunge cüde hem katta fayda verdi. Çünkü bana şu dairede çalganım için, şu daire çalıp lapar etkenim için bütün dünya gezip gelişimge sababçı buldu. Buna elbette sababçısı ustazımızdı bileman. Çünkü o kişiden sabah aldım ben dairede. Şu bilen bir gün hem dairede, hem çayda, aşurlarda, dutarda bulgen için bu menge cüde hem yaxshi qulay bo'ldi. Endi qolaversa chay mutaxassisligini bitirgan bo'lsam, yana bir tub burilishni aytmoqchimanki, shu dutochi qizlarda ishlaganim uchun, juda ko'p qo'shiqlarni o'rganganim uchun, men hozirda bir necha yillardan beri mana shu Toshkent davlat konservatoriyasini bitirib borganimdan keyin hali ananaviy bo'lim ochilmagan edi Farg'ona san'at kollejida. Demak, mana o'sha tajribamga tayanib o'sha ustozlarimiz siz G'anjon Toshmatovni ta'limini oldingiz. Endi chay mutaxassisligi bo'yicha ham, ashula bo'yicha ham dars bera olasiz. Çünkü sizi juda katta baza bor deyishgan, buni menga ishonch bildirishgan. Ustozlarimiz aytishardi, inson bir umr shogird, bir umr o'rganadi, izlanadi. Lekin ma'lum yoshda ancha bilim to'lgandan keyin, masalan, ustozimizga qo'shiq aytib bersalar, bugun boshqacha rangda aytib beradilar, bir qochirib nolalari. Ertaga ham yana ham yarashiqli, boshqacharoq, chiroyli bir pardoz bilan aytib berishlari mumkin. Biz yosh g'or bo'lganmiz, bitta o'rgangan narsani o'sha paytda o'shanaqa aytish kerak bo'ladi-da yoshlar. Har xil qochirmalarni tushunmasligimiz mumkin. Hozir ustozga murojaat qilishadi yoshlar bizni domladirdik-da u paytda. Domla kecha qo'shiqni manaqa aytib yuruvdingiz, bunaqa masidi desak, neye qarab turib. Ha kambag'alda lafz bormi dirdilar-da. Shu gapga ham hammamiz qaqillab kulardi. Hozir go'xta men talabalarga bugun boshqacharoq qochirimda aytib bersam, ertaga boshqacharoq nola qo'shsam, keyin to'xta qaysini aytib beraman-da boshqacha. Ha, kecha boshqacha aytib beruvdimmi deb ezlam. Ha, ustoz mana qayda desa, kambag'alda lafz bormi dirdilar. Deb shu gaplarni har kun eslaymiz-da. Qolaversa, hamma keldimi deb, ha, kelishgan o'zingiz sizda degan gaplarni, hangomalarini har kun eslaymiz. Ustozimizni bizga bergan saboqlari, bilimlari bilan bize o'sha faoliyat olib boryapmiz-da, hamma qizlarimiz. O'sha o'rgatgan asarlar bizga dasturi amalda. O'shalarni o'rgatamiz, bizdan yoshlar o'rganyapti, ular keyingi avlodga yetkazadi. Ularni bisotlari liq-liq to'la bir xazina edi-da. Xazina insoni bilan hamma sohada. G'anijon Toshmatovga topshirilgan katta va mas'uliyatli vazifa qisqa muddat ichida amalga oshirildi. Ansambl tez orada o'z davrining mashhur jamoalari safidan joy egalladi. G'anijon Toshmatov tomonidan ansamblga Toshkent davlat konservatoriyasida, Mannon Uyg'ur nomidagi san'at institutida, Toshkent davlat madaniyat institutida ta'lim olgan va xalq orasidan chiqqan tug'ma iqtidorli ijrochilar, ya'ni cholg'u sozandalikdan xabardor va qo'shiq aytishga iste'dodi bor qizlar taklif qilindi. Hamda tanlov asosida ishga qabul qilindi. Dastlab ansambl tarkibi 12 nafar sozanda va xonandadan tashkil topgan. 1995 yilda jamoa soni 40 kishiga yetdi. Ustozimiz o'sha har birta narsani o'rgatganlarida bitta narsa bordiki, ular birortamizni tanlamasdilar. Aytadilarki, bu san'at marda maydonni ketirdilar. Hammamizga bir xilda o'rgatardilar, lekin qaysi biringlar zo'r aytsanglar, shu ashula sizlarniki bo'ladi, shu qizlarniki bo'lardilar. Ya'ni hammamizga bitta ko'z bilan qarardilar. Ta'sirsiz ashula ashula emas, ta'sirsiz ashula chinavandaga borib yetmaydi. U ta'siri yo'q ashula beta'sir bo'ladi. Shuning uchun undan keyingi ashula ishlaydigan odamlar ham o'sha ta'sirini ashulasiga qo'shib ishlasa chinavandalarni o'z pardasiga tortadi. Sizlardan iltimosimiz shu, mana 13 yil oldi ishga kirganlaringizga alaqancha talantli ega bo'lib qoldinglar san'atga. Qadamlaringiz baquvvat oldu. Shuning uchun sizlardan umidimiz, talabimiz shuki, xalqqa ma'zurlanadigan darajadagi ruhiyatda ashula aytadigan darajaga boringlar. Yuzaki bo'lmasin. Shu iltimos. Ustozni yana bitta gaplari hamisha quloqimizda saqlanib qoladiki, sizlar mana shu sochilarni tolasini uchidan boshlab
oyoqlarni uchigacha san'atkorona bo'linglar. Chunki sizlar xalq ichida yurasizlar. Xalq ichiga kirganingizdan keyin adabiyotni bilishingiz kerak, siyosatni bilishingiz kerak. Qaysi tomondan agar suhbat kelsa, ana shunga javob topa oladigan har tomonlama shakllangan inson bo'lishingiz kerak. Va davralarga kirganingizda faqat bu xalqona ashulalar yoki bo'lmasa maqom emas, balkim o'sha estrada janrida ham masalan, chet el qo'shiqlarini ham eta oladigan darajada bo'lishingiz kerak degan mana shu gaplarni gapirardilar. Haqiqatan bu ustozimizning o'g'itlari bizga hayotda juda ham asqatdi. Mana hozirgi paytda men o'zim O'zbekiston Davlat konservatoriyasida dars beraman. Mana shu ustozimiz o'rgatgan hamma narsalarni mana shu yoshlarga beramiz. Chunki aytadilarki, sizlar mana shu o'zbekni milliy san'atini buloq suvidek sof holda saqlaysizlar. Ana shu sof holda men o'rgatgan narsalarni yoshlarga o'rgatinglar dedilar. Va hech qachon ikkita ashulla aytib qo'ydim deb oyog'ingizni taqillatib yurmaydirdilar. Antika qorong'iga borib kaptar bo'linglar dedilar. Chunki san'atkorni osmonga ko'taradigan ham xalq, yerga tushirib qo'yadigan ham xalq. Xalqni hurmat qilishinglar kerak dedilar. Shunchalik bir zukon inson edilarki, adabiyotni, siyosatni, hattoki mana raqqosalarimiz bo'lganda, ansamblimiz tashkil topganda raqqosa qizlarimiz bo'lgan, bir yetib u yoqqa aylanib, bir yetib bu yoqqa aylanmaydirdilar. So'ziga qarab turib, yelka qoqishlar bo'ladi, qosh qoqishlar bo'ladi, lab uchirishlar bo'ladi. Siz ana shu narsalarni qilishingiz kerak degan, hattoki shu har tomonlama shakllanganlarida o'sha hattoki raqqosalarimizga ham o'zlarining maslahatlarini kerak bo'lsa, o'sha harakatlarini ko'rsatib berardilar. Shu darajada juda ham har tomonlama zukko inson edilar. Askiyachi edilar, mana o'zingizlar ham bilasizlar. Hozir javob inson bo'lganlarda juda shunchundan biz ana shunday bir buyuk insonni shogirdi bo'lganimizdan faxrlanamiz. Hamisha bizani qalbimizda. Qachon biz yig'ilsak, albatta ustoz haqida gap ketadi. Chunki shunchalik bizani qalbimizdan joy olganki bu inson. Biz u inson bilan doim faxrlanamiz. Meni dadam bir niyati bor edi, aytardilarki, zuriyodin ko'paysin derdilar. Zuriyodim ko'p, 6 o'g'lim, 1 qizim bor. 15-16 nabiralarga egaman. Hammasidan ham men qanoat hosil qilaman. Birontasi meni el yurt oldida xijolat qilgani yo'q. G'anijon akaning farzandlari bugun jamiyatda o'z o'rnini topgan shaxslarga aylangan. Katta o'g'li Muxtor G'aniyev O'zbekiston teleradiosida muharrir, keyinroq sobiq Ittifoq televideniyasining Vremya axborot dasturining muxbiri bo'lib faoliyat yuritgan. O'zbekiston xalq artisti Mansur Toshmatov esa opera qo'shiqchisi sifatida nom taratgan. Qizi Munisaxon esa bugun televideniya sohasida faoliyat yuritib kelmoqda. Ustozimizning farzandlari hayotda o'z o'rnini topgan, chiroyli bir tarbiya ko'rgan hammalari. Ularni avlodlari, nevaralari, chevaralari biz doim bordi keldi qilamiz. Bugun ham ko'rish xursand bo'ldik. Asl farzandlar hammalari. Farzandlari haqiqatan munosib farzandlar bo'lishdi ustozimizga. Biz aka-singil, opa-uka deymizda ular bilan. Bir kuni Farg'onaga ketyapmiz mashinada. Xirgoy qilib yaxshi ko'raman ashillarni. Eskicha, ayniqsa osha hali maqom yo'ldagi yozilgan ashillarni yaxshi ko'raman. Shuni yaxshi hali Alijon Hasanov degan hafızımız bulardı, tenor idi. O şöyle dadam, Yorxon Sultonovlar, Toshkentga olib kelib, onu bir yerde ro'yobga chiqazgan adam idi de. Şunga aytayotgan ekan, şunu ketayotib, adam aytdi ki, qani qo'shilguncha dedi. Qo'shildim, ashula tugagandan keyin aytdi ki, bolam sen o'zingning ishingni qilaver dedi. Bunga aralashmagin. Sen bu ashulachilik san'atida yo'q ekansan. Bilib qo'ygan bolam. Tiralgan devor yiqiladi. Shunga o'zingning yo'lingni topgin. Tiralmagin haligi otaga. Ota, senga ustoz bo'lishga qiyin, zamin yo'qda. Shu bilan boshqa kasblarni tanlab jurnalist bo'lib ketdim. Dadam yaxshi ko'rardi ishimni. Faxrlanaman bola, faxrlanaman san bilan. Dirda nimaga deganda, u yoqqa ham ketilardi, bu yoqqa ham ketilardi haftada 1-2 kun Toshkentda bo'lardi-da, qolgan paytlari hamma yurish bo'lardi. Shunda otam, men kelsam Aminan gapirishga, suhbat qilishni yaxshi ko'rardi. Bilasizmi, endi mentalitetimiz o'zbekchilik shunaqaki, ota-bola bilan suhbat qilish uchun parda olinishi kerak. Parda. Shunday tarbiya qilinganda, otam o'zi ovqatlanardi, biz birga o'tirib yemasdik. Nimaga deganda, biz ko'pchilik, 6 o'g'il, 1 qiz. Shunga o'zlari, o'zlari yerdida biz o'zimiz yerdik. Mehmon kelsa, yaqinlashmasdik mehmonlarga. San'at yo'lini davom ettiryapman. Va men uchun san'atkor sifatida mana shunday insonni o'g'li bo'lishimga
Ben cevap veremem mi? Yani ben bana şu atamı yoldan keti yapmam mı? İnsan sıfatı da ya ki şahs sıfatı da okşayamam mı şu adamı? Yok mu? Deyip özümge soru veremem. Ayamız, biz şimdi opa derdik, Hafize Taşmatı. Ayamız şimdi üydeydiler. Atamızla kıyım keçelerge, yüz turşlarge cüden bir ahamiyet verip karardılar. Cüden bir gentleman olup çıkıp getirdiler. Özleri gentleman deyip getirdiler özünü. Çıkıp getirdiler de köşeye. Şu narsalarge ahamiyet verirdi. Hatta ben o şey, ben hem katlaşardım ama o şey çıkıp getirdiler de ayak kıyımlarını elbette muaylak, çıraylı gibi yaltıratıp şuna kılıp çıkarardık, boptu, bereket abi derdiler de şimdiden çık getirdiler. Hani şimdi vatanımız, yanımızda bu kasa yok. Şu içi izleyip yapılardık, hemen sana ait bir şeyiz. Bana vatan bize sizi yol izden bağırdık. Bana benim halk artistim, ben sizi okşap. Uyaltırganım yok. Ben siz de bolemem deyip arzu kılıp, deyip şimdi hareket kılıp yürüp ben desem, elbette ben başım asman getirdim. Çılarımızda kuramız, ruhlar şad olsun. Elbette atamızda kıyan işleri, özünü tutkenleri biz için örnek. Rancan Hakem sırkırı icatkar. O turizden artık hoşçakla yazgan. Özümüzü zamanavi, maşhur Alişer Navai, başka gazeller deyken hoşçakla yazgan. Rancan Hakem şu bilen bir yerlikte özü maşhur icracıyam bilen. O makamlarımızı işte çalgı yolunu مثلا رادیو تسمالاری یازگیم مثلا دیلگی منم اوشار و نصر سیگاه، اوشار، دوگاه، سیگاه، فرغانه بزرگه، سرنه بزرگه اصلانه همه از این دوزداره یازو پال درگم رادیو اندمزی تسمالزگه آلتون پانده ده حالی هم بشله کویلوب اشتلوب درده شو بلان برگلگی ده غنجانه که ینده کمپازیترلیکی هم وقلینگه بلانه قرقز دیگه هم موزقاله dramasını bari Zeyd Mamulan bir geldiğinde işte Mukimi Tiyatrı'ya muskasını bastırılırken, kuyularını onunla bastırılırken olsa Zeyd Mamulan'ı orkestrıya muskasılırken, radyoda açılırken 1878 yıldaki Uygur etnografik ansambliyken ve rehberlik kıyken ki şu Uygur muskalarını rövajlandırırken, Uygur 12 makamı, yani bizde 6 makam, 6 makam olsa onlar da 12 makamını işte radyo tasmasını yazırken, o sıralarını koyup işte rehberlik kıyken. Anıcan Taşmat mashhur so'z ustasi, ajoyib va hozirjavob askarchilardan biri edi. U Jo'rxon Sultonov, Abdulhay Maxsum Qozoqov, Rasul Qori Mamadaliyev, G'ulomjon Ro'ziboyev va boshqa mashhur so'z ustalari qatorida o'z o'rniga ega inson edi. 1930 yillardan boshlab Yusufjon Qiziq, Oxinjon Qiziq va boshqa so'z san'at ustalari, hofiz va bastakor Jo'rxon Sultonovlar bilan birgalikda askiya san'atini rivojlantirish va ommalashtirishga ham munosib hissa qo'shdi. Uning bir necha hajviyalari adabiy to'plamlar va jurnallarda chop etilgan. Kompozitorning musiqiy asarlari va askiya namunalari O'zbekiston radiosi tomonidan tasmalarga yozib olingan. Birovni ko'zi yaxshi ko'rinib ketib, G'anijon aka men ham bir taqayda so'xib deb qo'ymayman tabii. Bunda yaxshiroq qadrdon o'rtoqlar olsa, shu pichoqni bir taqay desa, uni ham ko'yni ranjimasin deymanda, tig'i manda qolsin, xunini kemak kesib ketar. O'zlarini qayerda bormasin, shu o'zlarini askarlari bilan so'zlari bilan hammani o'zlariga rom qilardi. Men ham G'anjon aka bilan sanatoriyada dam oldik, o'sha yerda hech zerikmadik-da. Mana shu o'zlarining qo'shiqlari bilan, kuylari bilan, askarlari bilan nima bo'lib keldi. Albatta, domlamiz qo'shiq o'rgatish bilan birga hayotni ham o'rgatardilar. Ham mana shu turgan joyda juda qiziq-qiziq kishi so'z ustasi bo'lganlar, qiziq-qiziq gaplarni gapirardilar, qizlarga ko'proq motivatsiya berardilar. Ashula o'rgatayotganlarda aytardilarki, "Hay qizlar, sizlar ashulani tasavvur qilinglar. Men sizlarga shunaqa chiroyli qo'shiqlarni o'rgatyapman. Sizlar tasavvur qilinglar, qanaqa yigitga endi hammamiz chiroyli yosh qizlarimiz turmushga chiqmagan. Sizlar shunaqa yigitga ashula aytyapsizlarki, bo'ylari baland, sochlari qo'ng'iroq, yengil atletika bilan shug'ullanadigan yigitga tebranib aytmaysizlarmi? Sizlar qizlar ham oshirib yorib tebranib bir-birini stuldan tushirib, "Hay, hay, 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 hay. Bay, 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 hay, sal sekinroq. Endi o'sha esinglarda tursin. Sizlarni men hozir kuzatib tursam, qo'shiq aytishinglar bir ko'zidan no'xatdek oqib bor. Oyog'i maymaq." Yigitga deyapman, gururlab kulib yubordik. Chunki o'zingizlar chiroylisizlar, chiroyli yigitlarga tasavvur qilib ashula aytinglar kunlardilar. Ana endi ishni davom ettiramiz. Uni oralarida bir telefonlar bo'lib qolsa, yosh qizlar, xaridorlar ko'p, jiringlab qolsa, "A, labbay,
Ha, ovozim yoqmadi, mayl. Yigit mal kiyovlardan bo'lsa kerak dedilar daruvda. Telefon qilinglar, hamma kim ekan, kim edi, kim? Yigitga telefon qilyapti ekan. Buna gaplarni juda ko'plarni gapirib, sizlarni bir kuldiray deb o'sha paytda domla yoshiklarni esladilar. Ma'murjon Uzoqov, Jo'raxon Sultonovlar bilan men ularni yonlarida g'ichchalib yurardim deb eslab, bir odamlar bir sodda bo'lgan ekanda. Bir pay dedi, jinmay Xorazmni bir chekka qishlog'iga dedilar, anaqa gastrolga bordik deyaptilar. Ma'murjon akam, Jo'raxon akam eshitib turibmiz. Borsak keyin, "Ha sizlar qaysi tomondan keldinglar?" desalar, domla, "Biz Farg'ona degan tomondan keldiksa, qaysi tomonsa, ha, shu osmon ko'rinib turibdi o'sha pastdansa." Uyoqlarda osmonni juda past deyishadi desa domla darasiga so'z ustasi yo'q. Ha, biz uyimizga engashib kirib, engashib chiqamiz, osmon boshimizga tegib qoladi bo'lsan. Kuldiradi. Hozirgi bu davrga kelib yana esladik, mana ijodxonalari, biz ko'rib domlani doim tabassumda bo'lganlar, doim o'zlari ham biz shunaqa kuldirib, xursand bo'lib olib yurganlar. Qaysi davlatga borsak, chet ellarga borsak ham boshqa. Aytadiki, ijodkorni asari u o'lgandan keyin ham ijro etiladi. Yana u o'lmaydi. O'z asarlari bilan doimo xalqimiz oldida, o'zlarini oldida o'z vazifalarini bajarib, o'zlarini kuylari bilan hammamizni xushnud qiladi. Ijro etgan kuylari, yozgan asarlari butun umr davomida u ijro etib kelinadi, yoshlarga bir saboq bo'lib o'rganadi. Bu paytda G'anijon Toshmatov tashkil qilgan dutorchi qizlar dastasi respublikamizdagi taniqli ansambllardan biriga aylandi. Ustozning vafotidan so'ng ushbu dasta G'anijon Toshmatov nomidagi dutorchilar ansambli deb atala boshlandi. G'anijon Toshmatov 1994 yil 14 fevral kuni Toshkent shahrida vafot etdi.